bizga Abdulla Qodiriy mahallasiga bir pelichi ustidagi loyiha kirib keldi. Bu loyiha biz uchun hayotiy tajribamizga ancha qo'llama bo'lib kelmoqda. Bizga mana shu bir pelichi ustida yig'ilib qolgan muammolarni va hali qiyinchiliklarni hal qilishga harakat qilamiz. Bizga bergan vazifalarni birgalikda yetishga harakat qilamiz va mana bugungi loyihada esa ijodiy ko'rsgan mahalla kuniga rejalashtirgan ishlarni har birtamiz belgilab oldik.